Ona, ishga shoshilyapman. Ne hammani yig'dingiz o'zi? Yangi uchastkamiz bitdi. O'shaning uchun yig'dim. Ha, shunaqa demaysizmi, a? Shunga bittang kelin bilan shu domda qolib mani xizmatimni qilasanlar. Ikkitangni uchastkaga chiqaraman. Shuni maslahatlashib, menga javobni aytvorarsanlar. Mayqarlaring, man katta o'g'ilman. O'zi bolalarim bilan mana bu domda tiqilib qoldik. Qonun qoidasi bo'yicha kichkina o'g'il qolishi kerak ona bilan. O, topmaganinglar kichkina o'g'il. Nima, man shu domda tiqilib yashashga majburmanmi? Tем более yangi uchastka mani ishxonamga bir qadam. Siz qola qoling, aka. Mayli, talashmaydi. Man onamni oldilarida qolib xizmatlarni qilishdan qochmayman. Sizlar chiqib keta qolinglar. Ha, o'zi yangi uchastkaga chiqa olmas ekansizda. Yangi uchastkami, eski dommi, farqi yo'q. Erim nima desalar shu. Ular qatta bo'lishlaridan qat'iy nazar, man har doim ularni yonlaridaman. Xo'sh, bolalarim, kim qoladigan bo'ldi? Endi ona, bizni o'zaro maslahatlashib, sharoitdan kelib chiqqan holda katta ukam siz bilan qoladigan bo'ldi. Man shunaqa bo'lishini bilardim. Uchastkani haqiqiy egasi topildi. O'g'lim, kelinimga ayt, narsalarni yig'ishtirsin. Sizlar men bilan uchastkaga ko'chib o'tasizlar.